Bugun ijtimoiy tarmoqlarda turli shov-shuvga sabab bo'layotgan voqea hodisalar haqida xabar tarqatish ayrimlar uchun shunchaki ermakka aylanmoqda. Nogiron insonni qiynoqqa solingani ifodalangan tasvirlar ham ana shunday kimsalarning ishi bo'lib, Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan voqeaga tezkor aniqlik kiritishga erishildi. Mazkur holat yuzasidan Navoiy tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan zudlik bilan surishtiruv harakatlari olib borildi hamda mazkur videolavha Navoiy tumani Yangi yo'l mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi ikki fuqaro tomonidan amalga oshirilganligi aniqlandi. Hamda bu jarayonni tahlil qiladigan bo'lsak, o'sha fuqaro MN tomonidan o'zining qo'shnisini nogironligidan foydalanib, uni o'sha bo'yniga arqon bilan bog'lab, uni mana shu holatda aks etgan videolavhaga olinganligi aniqlandi. Hamda hozirda Navoiy tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan mazkur holat bo'yicha qo'shimcha tergovga qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. O'zi hazil deya aytayotgan holatni Telegramdan do'stlariga yuborgan shaxs endi o'z ishidan pushaymon albatta. 2 yanvar kuni hamsiyamiz bilan molxonada to'qib, uyiga bog'lab, hazillashib suratga olib Yemirlikda tanışlarımı yazıp yoruldum. O da ıştırmalı tarmaqları tarqatı olurdu. Beni keşfistiler söyleyeyim, hazır söyleyeyim. Hozirda holat yuzasidan Navoiy tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan surishtiruv